Assalomu alaykum sanat o'quvchilari hamda YouTube tarmog'ining kuzatuvchilari. Mana bugun o'sha sizlarga ancha mashina bozorining 2-chi qismini chiqaryapmiz. Ko'rib turibsizlar, o'sha yangi yil kirib kelyapti sizlarni hammalaringni. Kirib kelyotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi mashinalarni chiqarib, yangi yildan keyin niyat qilyapmiz. Mashinalar narxi tushib ketsin. Like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab kanalimizga obuna bo'lmaganlar albatta obuna bo'lishlarini tilayman. Ya'ni xudo xolasa sizlar bilan Farg'ona mashina bozorida sizlar yoqtirgan mashinalarni chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozirgi qismimizda Labo avtomobillarini hamda Koreyski Labo Damas'da kesilgan, ya'ni Labo qilinganlarini birin-ketin ko'rsatamiz. Faqatgina like bosib, obuna bo'lasizlar. Kommentariyga fikrlaringizni qoldirish eslangdan chiqmasin. Sog' bo'linglar. Do'stlar, mana Labo'lar qatoriga ham o'tdik. Andijon mashina bozori 2018 yil o'zimizda ishlab chiqarilgan orqasiga mana qa tentlar qilib qo'yishibdi. Balon holatlari mana yaxshi. Yangi balonlari. Yurgani qancha to'g'a? 87000 yurgan. Metan bormi? Metallari bor. Eshik holatlari do'stlar, lilolon bor, polinglari sidina zavodchi holatda, rol holatlari, magnetofonlar, ichki holatlari a'lo darajada, yaxshi. Kraskalar tozadir ha. Hadavoy muslar joyida. Ha bu esi ochiladimi? Mana bu kinokkali ekan mana. Zapaska balonlar mana ikki holatlari. Bu yaxshi holatda metanimiz. Ajoyib qilingan ekan. Narqa holatlari Bu endi nechiga necha? Uzunida labodagi. Ha, laboda uzun ekan do'stlar. Endi akkumulyatorlarimiz bor. Nech pul aka narxi? Royal 82 beramiz aka. 8200 ga berib yuborasiz. Bo'lishi. Barter bank variant yo'q. Dehqonchilik mashina? Dehqonchilik. Telefon nomeringiz? 91li. 608-07-08 raqamiga telefon qilsalaring do'stlar. Aka mashina mashinadagi dokumentlar joyida dehqonchilik. Andijon shahardagi ekan. Holati yaxshi holatda bemalol telefon qilib aka bozoringizni bersin, telefon qilishan. Do'stlar, mana yana bitta laboyimiz Koreyski ekan. 94-yilda ishlab chiqarilgan. Holatini hozir bir ko'rsatamiz. Aka yurgani qancha? Yani 785000 yurgan. Kraskalari qanaqa? Kraska. Polni kraska, avariya bo'lmagan? Yo'q. Ichiga o'tmagan. Faqat mingan mashina bu. Minilgan mashina, balon holatlari. Do'stlar, ko'rib turibsizlar. Mana bir aylantirib ko'rsataman. Metanimiz bor. Metani 65 tali. Mana do'stlar, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Aka dehqonchilik ham mashina. Dehqonchilik mashina. Urib solib minadigan mashina. O'zingizlar nomlaringda eshik holatlari lilolon bor, poliklarimiz. O magnetofonni pastlab turaman. Ha, sidinaga taqilgan chexollar, rol holatlari, ichki holatlar mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi. Narxi nech pul aka? 52 deyapsiz, kamadi. 52 kami bor, ha? Bozor qilmadimi? Qilishdi. Bozor qilishdi. 47 qilishdi. 47 ga qo'shsa berib olasiz, xudo xolasa. Variant bank barti? Yo'q. Faqat naqqa. Naqqa. Dehqonlar o'zi faqat naqqa sotgani chiqadi. Dehqonchilikka bilsa bo'laveradi buni ham. Ha. Telefon nomeringiz? 99 815 47 06. 47-06 raqamiga telefon qilib bog'lana olasizlar do'stlar. Aka, telefon qilishadi, bozoringizni bersin. Mashinada bitadi dokumentlar. Ha, shu 60 raqam ekan. Do'stlar, mana Labo'lar qatoridan. Yili necha aka? 13-yil. Koreyskimi bu? Koreyski variant ekan do'stlar. Kraskalari qanaqa? Kraskasi qanaqa? Bor aka, mana shu o'rta chistoki tekkan. Mana shu yerda avariya bo'lgan. Nima tekkan? Zilga ishqalib olgan mashina. Ha, ishqalib olgan ekan. Mana shu yerda kraska bor ekan do'stlar. Ichiga o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Yurgani qancha?
313 ming eshik holati lilolim bor poliklar sidinaga chexol taqilgan bari rol holatlari magnetofonlar ishlaydi arqasini bu labodi uzunroq uzunimi uzunidan ekan balon holatlar mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar to'rtta yangi balon o'rnatib qo'yibsiz labodi uzuni do'stlar mana aylantirib ko'rsataman metan propanmi nechtalik 45 litrlik o'zi 45 litrlik qancha yuradi endi bitta to'ldirsa 400 km yo'l yuradi nechi pul to'ladi 60 000 to'ladi bizda katta rol bor 60 000 to'ladi 400 km yuradi nechi pul narxi narxi 7700 ham 7700 kami bor bozor qildimi aka bozor turishibdi dehqonchilik tirikchilikmi o'zimizni mingan mashinamiz ha o'zinglarni mingan mashinalaring dokument o'zining nomi dokument o'zining nomida ekan akamizni telefon qilsa tushib berasiz ha aka realniy siz ana qilsa yo'lida qilib barter variant bank yo'q faqat naqd telefon nomeringiz 94lik 151 7300 7300 raqamiga telefon qilib bog'lansalaring do'stlar mana holati yaxshi xudo xohlasa dehqonlardan ekan telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar aka bozoringizni bersang telefon qilishadi rahmat do'stlar mana andijon mashina bozoridan koreyskiy labovimiz manaqa tentlar o'rnatilgan hozir sizlarga bir ma'lumotlarni beraman do'stlar balon holatlari aka nechinchi yil 2012 yil yurgani qancha 183 ming yurgan lilolinlar bor sidina zavodskiy holatda rul holatlar magnetofonlar ishlaydi gaz balon bor propan metan metani nechtalik 65 litrlik propanchi zavodskiy benzinga ham yuradi eshikni gerobkalari knopkalik knopkalik bo'ldi hozir nima qilarini ko'rsataman anaqa zamovli ekan do'stlar ochiq ekan bo'ldi aka hozir olamiz mana do'stlar o'zinglar ko'rib turibsizlar arqa holatlari bular yig'ishtirilar ekan bu teng arqa holati mana balon holatlari o'zinglar ko'rib turibsizlar holat yaxshi holatda narxini so'raymiz hozir narxi nechi pul aka 8200 aka 8200 kami bor bozor qildimi ketyapti aka so'rab ketishdi dehqonchilik mashina dehqonchilik dehqonchilik tushib berasiz realniy telefon qilsa yo'lida qilib xudo xohlasa telefon nomeringiz 99lik 432 52 raqamiga telefon qilsalaring do'stlar aka mashina andijonniki asakaniki bitadi xudo xohlasa o'zizni nomingizni dehqonchilik dadangiz nomida aka bozoringizni bersin telefon qilsin hop do'stlar telefon qilib bemalol bog'lanaverasizlar manaqa tentlar o'rnatilgan holati yaxshi benzinga propanga metanga hamma yoqqa yurar ekan mashina ideal ekan koreyskiy do'stlar mana andijon mashina bozoridan navbatdagi labovimiz damazni labo qilingan ekan do'stlar aka udar kraskalari qanaqa kraska bo'ldi polni sachilgan udar bo'lmagan udar bo'lmagan zigzaglar to'rtta balon yangi qo'yilgan to'rtta balon yangi qo'yilgan bu hali uzun bo'rtligidan ha uzunidan ekan do'stlar mana arqa balonlar gaz balonlar gaz balon 65 litrlik 65 litrlik gaz balon 2010 yil yurgani qancha 5-600 ming yurgan deyishyapti rol holatlarimiz lilolin chexollar taqilgan barimiz bor mexanika korobka magnitofoni yo'q ekan eshik holatlarimiz rushnoy holati yaxshi zo'r qilib tayyorlashib olib chiqishibdi holati yaxshi aka narxi nechi pul endi buni 7000 kami bor tushib berasizlar yo'lida qilib mashina qayerniki namanganniki mana shu yerda bitadi tirikchilik ham mashina tirikchilik o'zimni nomimda ha o'zizni nomingizda bo'ldi damas labo ham qilib beraveramiz bo'ldi labo ham qilib beraverasiz ha o'zinglar ustasiz mashinani holati yaxshi holatda aka barter variant bank variantga beramiz variantga yo'q
Barter barter kılmaz. Variant ki birerler kendi dostum. Telefon numarız? 99'lı. 99'lı? 040. 040. 57-88. 57-88 rakamıydı telefon kılı. Benim oğul bağlanmasın. Hakkı bu zorunuzu versin. Telefon kılsın. 20-20-20 salon kuzu bu sırada. Dostlar bana Andijon maşina bozoridan daha olası. Çişte hakiki labo ha? Hı. 96. yıl. 2020 kuzu bu sırada. Şuman boşkattan. 96 yılga 2020 kuzu bu sırada. Ha, 96 yılga 2020 kuzu. 20 kuzu bu sırada. Uzun labo bu yani aldın ha? Uzun aldın labo bu yani de turibdi mashinamiz 4 ta balon qo'yilgan. Yurgani qancha tog'a? Yurgani. Yurgani 200 ming. 200 ming yurgan. Hozir bir tanishtiramiz. Ichki holatlari mana eshik holatlari lilov bo'lmagan polik sidinaga chexollar taqilgan. Rol holatlari. Mana ko'rib turibsizlar holati yaxshi holatda patologlar asibga bo'lgan. Mana dostlar, holati yaxshi holatda xudo xolasa. Metallarimiz bor. Tog'a narxi nechi pul? 7000 kam bor. Mashina tirishchilikmi? Bu. Mashina tirishchilik 7000 kam bor. Realnis telefon qilsa xudo xolasa tushib berasiz-a, yo'lida qilib. Variant bank barter? Yo'q, faqat naqqa. Telefon nomeringiz? 90'lı 215 80-27 80-27 rakamiga telefon qilib bağlan orasılar. Maşinanın rasxoti yok, motor adı böyle joyda. Joyda mı? Zor. Zor. Alo darajı. Oldu. Tağa xudo xolasa telefon qilishadi. Bozorizni bersin. Dostlar navbatdagi mana laboyimiz. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, yaxshi holati, yaxshi xudo xolasa. Nechinchi yil aka? 20. Ha, 2020 yil gaz balon o'rnatilganmi? Gaz balon tentlar olinadi, xudo xolasa. Chexol polik qilingan, kraskalari toza. Yurgani 7000 yurgan, hech qancha yurmagan. Eshik holatlari lilolon poliklarimiz sidinaga chexollar taqilgan, rol holatlari 7000 yurgan magnetofonlar, tepalar manaqa. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, yaxshi holat, yaxshi. Arka holatim. Aka pulini endi so'raymiz. Arka holatimiz mana hozir ko'rsataman. Aka bu uzun kuzuplimi? Uzun kuzupli. O'zimizda ishlab chiqarilgan zapaskalar mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Yaxshi holati. Yangi mashina. Aka narxi nech pul? 9.5 ming kami bor. Hamma yo'q qilib qo'yibsizlar. Shu mesa bo'ldi ekan, bilmi? Tayyor ekan. Variant barter bank. Na. Yo'q. Dehqonchilik mashina. Dehqonchilik ekan. Dehqonlar o'zi naq pulga sotgan chiqadi bozorda. Telefon nomeringiz? 94-104-18-86 raqamiga telefon qilib bog'lanasizlar do'stlar. Aka, realist telefon qilsa tushib berasiz-a? Do'xolasi yo'lida qilib. Mana do'stlar, telefon qilib bog'lanasizlar.